topmoq yo'qotmoqdir. Yo'qotmoq topmoq. Sen so'lib, men yashnab, to'lishimga boq. Sensiz topganimdan ko'proq yo'qotdim. Sen meni yupatding, seni yig'latdim. Sen meni yaratding, seni tugatdim. Uyalmay ona deb kelishimga boq. Sog'inch haqda she'rlar yozdim o'zimcha. Mendan peshonangda dog'lar tizimcha. O'g'ling bo'lmay o'lay, attang ming attang. Qiz tug'sang yetardi ko'proq qiz tug'sang. Tirgak bo'lolmadim bitta qizingcha. Uyalmay shoirman deyishimga boq. Joningdan ayla, joningdan aylanay. Turgil jonajon. Yo'l qarab bo'ldimi jigarginang qon. Boqma ko'zlarimga bemajol xasta. Mening topganlarim gulmi bir dasta. Yo'qotganim senmi endi onajon. O'z etimni o'zim yeyishimga boq. Bilsang yuragimni bir alam elar. Buyursang qo'limdan kelmaydi nelar. Ayt pichan yig'aymi, o'tin yoraymi, yerni haydayimmi, ko'k ag'daraymi? Itdek oyog'ingga suykalgim kelar. Uchib uchib mana qo'nishimga boq. Hech narsa kerakmas bolam, hech deysan endi, kech deysan da endi, kech deysan. Yuzimni bosaman muzday, kech deysan. Yuzimni bosaman muzday yuzingga, onajon. Zor qilib ketma izingga. O'lim oldida ham g'amimni yeysan. Menchi jim taqdirga, ko'nishimga boq. She'rim bitdi. Xayr. Do'stlar xush qoling. Bedil yashamakka o'rganmang mendek. Boring, volidangiz ko'nglini oling. Ertaga kech qolib o'rtanmang mendek.